Qiz farzandingizni kelajakda baxtsiz bo'lishini istasangiz, unga mard bo'lishni va jasoratli bo'lishni o'rgating. Keling, sizga hozir bitta mard qizni voqeasini aytib beraman. 20 yoshli qiz menga murojaat qildi va u 17 yoshida mardlik qilib, jasorat qilib bir oilali erkakni sevib qoladi va u bilan hatto to'ysiz nikoh qurishga rozi bo'ladi. Qizni bu holatidan ota-ona xafa. Chunki to'ysiz, hech narsasiz nikohga rozi bo'lishi va o'zidan ancha yoshi katta inson bilan, oilali erkak bilan turmush qurishiga norozi bo'lishgan. Va buning oqibatida qiz hozir baxtsiz va hayotini qaytadan boshlash uchun ancha ruhiy inqirozni boshdan kechiryapti. 17 yoshli qiz bu qilayotgan ishini mardlik va jasorat deb o'ylagan, ya'ni sevgisiga sodiqlik deb o'ylagan. Xulosa o'rnida nima demoqchiman? Qiz farzandingizni baxtsiz bo'lishini xohlamasangiz, unga mard bo'lishni o'rgating.